Ezid Dior Grand Duet MCH O'zbekiston Birlashgan Arab Amirliklari qo'shma korxonasi rahbari Sherzod Sobirov va Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev mol-mulk kompensatsiyasi masalasida muzokaralarni davom ettirdi. 2003-yildan buyon aholiga zamonaviy biznes markazi sifatida xizmat ko'rsatib kelayotgan xalqaro Ezidiyor nomi bilan mashhur bo'lgan to'yxona buzilishi yuzasidan unga kompensatsiya qilinishi ma'lum bo'lgandi. Sobirovning kunuzga ma'lum qilishicha, avvaliga Versal to'yxonasi taklif qilingan, ammo mol-mulklar o'rtasida yirik tafovut paydo bo'lgan, xususan 40 milliard so'm qo'shimcha to'lov qobiliyatiga ega bo'lmagan kompaniya ushbu taklifni rad etgan. Bizga sayohat restorani berilishi kelishilgandi. Bu hukumat bayonnomasida ham aks etgan, ammo turli noma'lum vajlar bilan bino bizga topshirilmadi. Xorijiy hamkorlarimiz ishni sud tartibida ko'rib chiqish tarafdori bo'ldi. Sud ishni 16 may kuni yakunlab qaror chiqardi, deydi Grand Duet MCH rahbari. Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev tadbirkor bilan uchrashuvda unga 3 xil taklifni bildirdi. Sayohat restoranini qabul qilish, 19 milliard so'm atrofida kompensatsiya puli yoki Toshkent shahri Nukus ko'chasida joylashgan turar joy binosining 1 qavatiga yer berilishi mumkin. Tadbirkor yangi biznes va mashaqqatlardan qo'rqmasligi kerak. Sayohat restorani istiqbolsiz hududda joylashgan tufayli sizga boshqa variantlar taklif qilinmoqda. Shunga qaramay tanlov va qaror qabul qilish sizning ixtiyoringizda, deydi u. Sobirov bildirilgan takliflardan ko'ngli to'lgani ayni paytda ushbu masalani hamkorlari bilan maslahat qilib olishini ta'kidladi. Tadbirkor xorijiy hamkorlarni tez orada O'zbekistonga taklif etishi va ushbu masalada yakuniy qarorga kelishini bildirib o'tdi.